Sharoit Plus taqdim etadi. Sharoit Plus podcast loyihasi. Biz o'qigan davrlarda mana bu imkoniyatlar mavjud emas. Nogironligi bo'lgan talabalarning bilim darajasi juda ham pastga ketgan. Men o'q fakultetni ballarasi past deb eshitgandim. Sharoit Plus podcast loyihasi. Bizning internetdagi manzilimiz www.sharoitplus.uz. Assalomu alaykum, hurmatli. Bizni Sharoit Plus nogironlar jamoat birlashmasining Telegramdagi rasmiy kanal obunachilari bugun siz bilan yana virtual ravishda uchrashib turganimizdan bag'oyat xursandmiz. Men Ulug'bek Mamatxonov. Bugun Sharoit Plus podcast loyihasining keyingi soni va bugungi mehmonimiz Toshev Xurshid Ilhomovich, O'zbekiston Milliy Universitetining falsafa kafedrasi dotsent vazifasini bajaruvchisi, falsafa fanlari, falsafa doktori va yana shuni eslatib o'tmoqchi edimki, bu inson ham ko'pchiligimiz qatori nogironligi bor inson. Oliy ta'lim tizimida bir necha yildan beri dars berib kelayotgan bizni do'stlarimizdan. Bugungi mavzuyimiz nogironligi bo'lgan insonlarning oliy ta'lim tizimida faoliyat ko'rsatishi va nogironligi bo'lgan talabalarni o'qitishdagi muammolar va yutuqlar. Mana shu mavzu atrofida suhbat qilamiz. Assalomu alaykum, Xurshid. Assalomu alaykum. Hammaga, Sharoit Plus tinglovchilari, obunachilariga bahor qudrat, aqlimiz yetguncha, qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Rahmat. Biroz o'zingiz haqingizda gapirib bersangiz tinglovchilarimizga, sizni yana ham yaxshiroq tanib olishlari uchun. Boshlovchi aytganlarida, men Toshev Xurshid Ilhomovichman, O'zbekiston Milliy Universiteti Ijtimoiy fanlar fakulteti, falsafa va mantiq kafedrasida 8 yildan beri faoliyat olib boraman. Bu albatta 8 yillik faoliyatimiz uzluksiz o'qituvchilik faoliyati va orada tayanch doktorantlik bilan ham shug'ullanganmiz. Lekin shu bilan parallel ravishda faqatgina tayanch doktorant bo'lmasdan o'qituvchilik, ya'ni pedagoglik faoliyatidan uzilmasdan parallel ravishda 8 yildan beri oliy ta'lim tizimida, to'g'riroq qilib aytganda oliy va o'rta maxsus ta'lim tizimida ishlab kelyapmiz. Yana bir jihatini aytib o'tish kerakki, biroz nokamtarlik bo'lsa ham oliy va o'rta maxsus ta'lim tizimi deganimni sababi o'sha 2012 yildan boshlab hatto kasb-hunar kollejlarida ham dars berganmiz, ya'ni o'sha maxsus kollejlarda emas, ya'ni sog'lomlar, sog'lom nogironligi bo'lmagan shaxslar ta'lim oladigan kollejlarda ham faoliyat yurganmiz va mana shundan kelib chiqib bu borada ancha ozmi ko'pmi o'zimizga yarasha tajribamiz va kuzatishlarimiz mavjud. Endi biz shu yillarda nimalarga erishdik, nimalar qildik degan masala, albatta 2019 yilda ustozimiz Shahnoza Omonullayevna Madayeva falsafa fanlari doktori professor boshchiligida PhD dissertatsiyasini himoya qildik falsafa tarixiga oid va bir nechta o'quv qo'llanmalar, darsliklar, xorijiy maqolalar va hokazo va hokazo ilmiy mahsulotlarni ham chop etdik va bu borada shuni ham aytib o'tish kerakki, nogironligi bo'lgan shaxslar, xususan ko'zi ojiz talabalar yoki o'quvchilar uchun ham ayrim bir o'sha o'quv uslubiy ta'minot mahsulotlarini ishlab chiqishga harakat qildik, jumladan mana shu Toshkent viloyati bilan, Toshkent viloyati ko'zi ojizlar jamiyati bilan birgalikda inglizcha, o'zbekcha birinchi lug'at ishlab chiqdik. Bundan tashqarida 2014 yilda ingliz tili saboqlari degan brailcha MP3 audio va yassi yozuvdan qolaversa Word elektron formatdagi yozuvlardan bir kompleks tashkil topgan ingliz tili saboqlari nomli o'quv qo'llanmani ham ishlab chiqdik. Bir so'z bilan aytganda, biz o'sha o'zimizni 8 yillik 8 yillik, balkim shu taxminan 9-10 yillik desak ham bo'lar, shu kollejlarda ishlagan faoliyatimizni ham qo'shib hisoblaganda, shu faoliyat mobaynida imkon qadar o'zimiz ham mana shu sodda til bilan aytganda sog'lomlar bilan integratsiya
qilishga shaxsan o'zimiz ham harakat qilgan bo'lsak va qolgan o'sha ko'rish bo'yicha imkoniyati cheklangan tengdoshlarimiz, talabalarimiz, do'stlarimizni ham shu sohaga integratsiyalashishlari uchun bir muncha qo'ldan kelgancha harakat qilib, turli xil o'quv uslubiy ta'minot mahsulotlarini tayyorlashga harakat qildik. Bundan tashqari, masalan, mantiq fanidan ham bir media darslik tayyorlaganmiz. Unda ham albatta audio formatlari, Word formatlari va hokazo biz uchun qulay bo'lgan imkoniyatlar mavjud. Endi mana shu yillar mobaynida, bir xulosaga kelish mumkinki, sog'lom odamlardan farqli ravishda ko'rish bo'yicha imkoniyati cheklangan pedagog aynan shu odatiy tizimda, ya'ni sog'lomlar tizimida ishlar ekan, doimiy ravishda o'zini o'zi takomillashtirib borishi, bu nafaqat aqliy salohiyat, ya'ni aqliy salohiyat, balki ijtimoiy munosabatlar, biroz ovoz pasayib ketdi, ijtimoiy munosabatlarga kirisha olish qobiliyatini ham takomillashtirib borishiga to'g'ri keladi. Endi mana shu yillar mobaynida xulosamdan eng katta xulosalarimdan biri, eng muhim narsa bu borada, mana ko'pchilik baribir bizni respublikamizni bu holat ko'p nisbatan noyob holat hisoblanadi. Man o'zimni noyob deyish ma'nosida emas, kamyob holatlardan biri hisoblanadi. Ommaviy tarzda, masalan, ko'zi ojiz o'qituvchilar, pedagoglarni oliy ta'lim tizimida topish qiyin. Bunga, buning uchun nima kerak degan savolning eng birinchi navbatda juda qattiq sabr, katta mashaqqat, jur'at va ijtimoiy munosabatlarga, ya'ni muomalaga, sodda qilib aytsak, yaxshi kirisha olish kompetensiyasi yoki malakasi kerak bo'ladi va bu uzoq yillar mobaynida shakllantiriladi. Qisqacha shular. Rahmat yana. Rahmat Xurshidjon, keling bevosita talabalik davri haqida gaplashamiz. Siz ham o'sha Milliy universitetda talaba bo'lgansiz. O'zi umuman va bugungi kunda siz dars beryapsiz. Nogironligi bo'lgan shaxslarga siz talaba bo'lgan vaqtlaringizda yaratilgan sharoitlar bilan hozirgi kundagi sharoitlarni o'rtasida huquqiy jihatdan, ma'naviy jihatdan, ijtimoiy jihatdan yaratilgan shart-sharoitlarni o'rtasidagi farqni qanaqa baholaysiz? O'z umuman bugungi kunda nogironligi bo'lgan talabalar manfaatlari qanchalik yuqori planga ko'tarilmoqda oliy va o'rta maxsus ta'lim muassasalarida? Albatta, biz talaba bo'lgan davrlarda ham, hozirgi davrda ham o'ziga yarasha yutuqlar va kamchiliklar mavjud bo'lgan. Albatta, 2007-yilda biz shu Milliy universitet ijtimoiy falsafa fakulteti paytlarida, falsafa fakulteti falsafa yo'nalishiga o'qishga kirganimizda, bu davrlarda ham o'sha qo'shimcha byudjet kvotalari mavjud edi. Lekin bir orada aynan biz o'qishni bitirar arafalarida, adashmasam yillari aniq esimda yo'q, ana shu kvotalar yo'qolib qoldi mana huquqiy jihatdan va 2017-yilga kelib ko'zi ojizlar uchun alohida va 2018-yilga kelib umuman nogironlar uchun alohida 2% kvota ajratildi. Mana bu bizni o'sha uzoq yillardagi mana o'sha imtihonlarda ham ko'zi ojizlarni o'qishga kirish imtihonlariga, qabul imtihonlarida ham ko'p bor kuzatuvchi sifatida, imtihon raislari sifatida ham qatnashganimizda ham eng biz yuzlashadigan jiddiy muammolardan biri edi. Mana bugungi kunga kelib bu muammo huquqiy jihatdan hal bo'ldi va ko'zi ojiz abituriyentlarga endi qanaqadir badiyroq qilib aytsak, ola ko'z bilan qarash odati yo'qoldi. Ya'niki ularning o'zlari uchun alohida kvotalar mavjud bo'lib, bu kvotalar boshqa odatiy kvotalardan kvotalarga hech qanaqa ta'sir ko'rsatmaydi va bu imtiyoz ko'pchilik har xil talqin qilish mumkin, butun mamlakat miqyosida va butun dunyo xalqaro miqyosida olib qaralganda nogironligi bo'lgan shaxslarni, xususan ko'rish bo'yicha imkoniyati cheklangan talabalarni oliy ta'lim bilan qamrab olish darajasini oshirishga xizmat qiladigan juda katta omillardan biri hisoblanadi. Endi boshqa jihatlarga bir e'tibor qarataylik. Biz talabalik paytlarimizda o'sha davlat tomonidan yaratilgan imkoniyatlardan tashqari texnik imkoniyatlar biz talabalik paytimizda juda cheklangan. Nima uchun?
Albatta biz talabalik paytlarimizda hozir ham bu bu muammo hal bo'lmagan. Brayl yozuvidagi yoki audio yozuvidagi oliy ta'lim muassasalari talabalari uchun o'quv adabiyotlari, uslubiy qo'llanmalar, o'quv qo'llanmalar, darsliklar yetishmasdi desak, bir nima deydi, o'ta yumshoq aytilgan bo'ladi. Deyarli yo'q edi va hozir ham deyarli yo'q. Ayrim misol uchun fidoi talabalar, o'quvchilar o'zlari tayyorlagan ayrim bir, ya'ni qo'lbola tayyorlangan audio formatdagi bir darsliklar va hokazolar yoki tayyor darsliklarni audio formatga o'tkazilganlarini bir istisno holatlarni hisobga olmasak deyarli yo'q. Biz davrimizda mana shu muammo bor edi. Va biz davrimizda o'sha o'zimiz bilgan pribor grifellar, ya'ni o'quv qurollari, qog'oz topish muammosi ham bu o'ta jiddiy muammo edi. Endi bu biz talabalik davrimizda o'sha biz majbur edik butun ma'ruzani konspekt qilib olishga. Endi konspekt qilishdagi bizni tezligimiz masalasini ham o'zingiz bilasiz. Masalan, yozishda o'sha sog'lomlar bilan bir qator bir vaqtda ulgurib yozish ham birmuncha murakkab edi. Va biz davrimizda hozirgida texnik imkoniyatlar, masalan deylik, telefonlar, kompyuterlar juda yaxshi rivojlanmagan. To'g'ri, men ham sobiq sovet davrida o'qimaganman. Biz davrimizda ham endi kirib kelayotgandi, lekin shu hozirgidek ommaviy tarzda keng tarqalmagan va hozirgidek keng imkoniyatlarga ega emas edi. Va bu masalan deylik, bir kitob o'qish masalasini olib qaraydigan bo'lsangiz, oliy ta'lim muassasasida masalan o'zimiz ham pedagog sifatida bitta mavzu uchun bir 2-3 ta kitob beradigan vaziyatlar ham to'g'ri keladi. Masalan, bitta mavzuni to'la o'zlashtirish uchun ba'zida 5-6 ta kitobni ayrim mavzularini ba'zan to'laligicha bir xil kitoblarni to'laligicha o'qib chiqish talab qilinadigan mavzular mavjud bo'ladi. Deyarli hamma sohalarda ham mana shunaqa zarurat mavjud. Ana shunday bir paytda bizda muammo bo'lardi. Bitta kitobni kimgadir iltimos qilib o'qitsangiz, ikkinchi kitobni kimga o'qitaman degan savol bo'ladi. Undan tashqari qolgan fanlardan ham o'qitish masalasi bo'ladi. Hozirgi kunda masalan eng oson yechim bu o'sha bizda ham, sog'lomlarda ham oson yechim. Domla ya'ni o'qituvchi o'ziga bitta Telegramda kanal yoki guruh ochib qo'yadi, o'sha o'zini fani va kursi doirasida. Masalan deylik, birinchi kurs falsafa, falsafa tarixi degan bitta guruh ochiladi Telegramda va o'sha Telegram guruhga istalgan mavzuga oid istalgan materialni, xoh audio, xoh PowerPoint bo'lsin, dokument, Word, PDF, xohlangan video darslar ham xohlaganini, ayniqsa mana pandemiyadan keyin bu ancha faollashdi, tashab qo'yishi mumkin. Va bu o'qituvchini o'zi shunchaki ssilkasini tashab ketsa ham internetdan bolalarni o'zi topib o'qishi mumkin yoki o'qituvchi beradigan adabiyotga muqobil adabiyotlarni ham talabani o'zi topib o'qishi mumkin imkoniyatlari paydo bo'ldi. Va biz o'qigan davrlarda mana bu imkoniyatlar mavjud emas edi. Va bu bugungi kundagi talabaning yaxshi o'qish o'z sohasini yaxshi o'zlashtirish, o'z sohasida o'ta yuksak muvaffaqiyatlarga erishish uchun juda katta imkoniyat. Hattoki endi biroz deylik, siqaroq gap bo'lsa ham, biroz kulgiliroq, mayda gap bo'lsa ham aytib o'taman. Hattoki hozir xorijiy tildagi adabiyotlarni ham ozmi ko'pmi, mayli to'laligicha tushunib bo'lmasa ham ozmi ko'pmi o'qish imkoniyati bor. Masalan, shu Google Translator deysiz, Yandex tarjimonlar bor. Mana shu tarjimonlar orqali bo'lsa ham, mayli chalaroq bo'lsa ham tushunib o'qish imkoniyati mavjud hozirgi kunda. Hatto shu darajada yaxshilashdi demoqchiman. Bu degani shu bilan o'qib talaba faqat mana shu tarjimonlardan foydalanish kerak degan anglatmaydi, chunki u tarjimonlarni nomukammal, kamchiligi ko'pligini bilasizlar, nomukammal dasturiy ta'minotlar bor. Inson tarjima qilganidek bo'lmaydi, lekin hattoki shu darajadagi imkoniyatlar ham bor. Yoki bir sodda qilib aytsak, bittagina telefoningizda butun boshli kutubxonani olib yurish imkoniyati bor. Bu bugungi kun talabasini bizdanda yaxshi natijalarga erishish uchun juda katta imkoniyat yaratadi. Afsuski hozir, afsuski mani kuzatishlarim natijasida aksariyat holatlarda mana shu imkoniyatlar ko'paygan sari negadir talabalarni o'qish o'zlashtirish saviyasi, o'qish o'zlashtirish darajasi kundan kunga tushib borayotganini kuzatyapmiz. Ayniqsa o'zimizda o'zi Xurshidjon shu haqda so'ramoqchi edim. Sizda ham imkoniyat cheklangan talabalar bo'lishi kerak.
O'zi qanaqadir ko'pchilik domlalardan, ustozlardan eshitamizki, so'nggi vaqtda shunaqangi bir tendensiya paydo bo'lgan. Ya'ni nogironligi bo'lgan talabalarni bilim darajasi juda ham pasayib ketgan degan ko'p shikoyatnoma bir fikrlarni eshitamiz. O'z umuman aslida holat, mana siz xolis baholasangiz, holat qanaqa va mana shu nogironligi bo'lgan talabalarni, umuman yoshlarni bilim darajasi agar rostdan pasayib ketgan bo'lsa, bunda rol o'ynagan omillar sifatida nimalarni ko'rasiz? Albatta. Birinchi navbatda o'sha yuqorida aytganimdek, shu texnik imkoniyatlar bilan talabalarni o'zlashtirish darajasi o'zaro bir teskari proporsional bo'lib qolganda, ya'ni texnik imkoniyatlar hattoki 20 yildagi imkoniyatlardan 21 yilda imkoniyatlar yaxshi bo'lyapti-da, 21dan 22 yilda imkoniyatlar yaxshi bo'ladi, men bunga ishonaman. Kundan kunga yaxshilanyapti. Lekin nimagadir talabalarni o'zlashtirish imkoniyati pasayib ketyapti. O'zlashtirish darajasi pasayib ketyapti. Xususan ko'rish bo'yicha imkoniyati cheklangan ko'z ojiz talabalarni. Endi bunga turli xil omillar bor, turli xil omillar. Ayrim holatlarda o'sha bizga o'xshagan ko'z ojiz bo'lmagan ko'z ojiz pedagoglardan tashqari, albatta universitetlarda oliy ta'lim sohasida sog'lom pedagoglar ko'p. Ular ko'pincha bir qanaqadir talabani imkoniyatini hisobga oladi, uni o'qiy olish imkoniyatlarini bizda tasavvur qila olmaganligi tufayli, mayli shu javob ham yetarli yoki sizga imkoniyat yaratamiz, sizga yengillik qilamiz deb rahmdillik nuqtai nazaridan yondashiladi. Aslida bu rahmdillik talabaga nisbatan bir yaxshilik emas, yomonlik hisoblanadi. Yomonlik qilib hisoblanadi. Mana shu ham eng katta omillardan biri. Ya'ni o'qituvchilarni talabalar, ko'z ojiz talabalarning imkoniyatlari haqida tasavvurga ega bo'lmaganligi bu juda katta omillardan biri. Chunki qattiq qo'l talab qilinmayapti. Qattiq qo'l talab qilinmayapti. Bu bir muncha o'sha saviyani tushib ketishiga olib keladi. Masalan, men o'zimni hayotimda o'sha talabaligimda bo'lgan bir voqeani aytib beraman. Mandan o'qituvchilarim juda qattiq qo'l edilar, juda qattiq qo'l bo'lib talab qilishgan. Masalan, deylik, bir kurs ishi yozish masalasi bo'lsa, hozir birorta talabaga kurs ishi, boshqa sog'lom talabalar kurs ishi yozsangiz, ular kompyuterda bemalol yozib keladi va nogiron yoki ko'zi ojiz talaba bo'lsa, borib, domla, men nima qilay degan savolni qo'yadi-da. Domla, men nima qilay? Mana o'sha paytda bizda, men o'zim kompyuterda yaxshi terish bilmasdim, o'rtoqlarimga aytib turib, men hech qanaqa qanday, men nima qilay degan savolni qo'ymasdan, men ham el qatori tayyorlab olib borgan. Mana shu holatni ko'rgan o'qituvchilarim menda juda qattiq qo'llik bilan, demak, bu ham hamma qatori vazifalarini bajara oladi degan taassurotga ega bo'lgan va kerak bo'lsa ulardan qattiqroq ham talab qilishadi. Aytishardiki, sen baribir o'qituvchi bo'lasan, sen baribir olim bo'lasan, balkim salohiyatimizni baholashgandir, sen majbursan shuni qattiqroq tayyorlashga deyishardi. Va shunday holatlar bo'lganki, o'sha o'zimiz o'rtoqlarimiz, do'stlarimiz orasida, ya'ni ko'z ojiz talabalar o'rtasida, sen nimaga aytilgan vazifani joy-joyida bajarib kelyapsan, ertaga bizdan ham shu vazifalarni so'rashiga sen eshik ochib beryapsan, yo'l ochib beryapsan degan e'tirozlar ham bo'lgan. Mana shu, menimcha o'ylayman, mana shu omil eng katta saviyani tushiradigan omil. Ya'ni ko'z ojiz talaba o'zini ko'zi ojiz talaba sifatida boshqalardan ajratib olish, o'zini ko'zi ojiz sifatida identifikatsiya qilishi. Mana shu ajratib olish psixologiyasi eng katta xato ish hisoblanadi. Ya'ni men ko'zi ojizman, menga imkoniyat yaratilishi kerak degan masala bu eng og'ir masala. To'g'ri, albatta imkoniyat yaratilishi kerak. Imkoniyat yaratilsa biz bundan yuksakroq natijalarga erishishimiz mumkin. Lekin imkoniyat baho qo'yib berish bilan yaratilishi kerak emas-da. O'quv adabiyotlari ko'paytirilishi kerak. Kutubxonalarda, masalan, uchun o'sha turli xil ovozli dasturiy ta'minotlar bilan ta'minlanishi kerak, brayl yozuvidagi o'quv uslubiy adabiyotlar bilan ta'minlanishi kerak, yoki deylik, turli xil universitetda harakatlanish uchun zarur bo'ladigan jihozlar bilan ta'minlanishi kerak. Bu narsalarni talab qilinsa, nur ustiga alo nur, lekin nimagadir talabalarimiz asosan baho olish borasidagi yengilliklarni talab qilishadi-da. Masalan, shaxsan o'zimda ham shunaqa talabalar ko'p bo'lgan. Mana men o'sha talabalik paytimda ham orzu qilardim o'qituvchi bo'lishni va shu niyat qilib har bitta o'qitgan kitobimni imkon qadar o'sha paytdagi kasetalar deymizmi yoki bir batareyali bir kichik xotiralik diktofonlarga bo'lsa ham yozib
O'sha payt telefonlarni xotiralari ham kichik bo'lardi. Yozib saqlab, yig'ib shu kungacha olib kelganman. Va hozirgi kunda ham men shu ish bilan shug'ullanaman va talabalarimga, mana ko'z ojiz talabalarimga mana shularni tashab berganimda ham mana hamma kitob bor. Shu sog'larga berilgan hamma kitob bor sanda. Audio formatda ham, Word formatda ham, PDF formatda ham, ruschada ham, inglizchada ham, o'zbekchada ham deb tashab berilgan variant ham domla imkoniyat bering. Domla men nima qilay? Oraliqda men qanaqa topshiray? Og'zaki topshiraymanmi? Kursidan men ozod o'tmanmi degan savollarni qayta-qayta eshitaverasan va odam ba'zi ko'ngli qolib ketib yo'qolay deb olasan-da, ba'zida endi jahling chiqib ketadi-da, xafa bo'lib ketasan. Misol uchun mana aytyapsiz, bu insoniylik faktori xususida gap ketyapti-da, talabalarni masalan rahmdillik uyg'otdi, boshqa qilib anaqa qilish. Men ko'proq bitta narsani so'rayapman sizdan hamki, umuman tashqi omillarni ta'sirida bu holat baribir vujudga kelganda, nima deb o'ylaysiz, man bizda O'zbekistonda inklyuziv o'sha maktablarni yo'qligi, umuman bolalarni chegaragancha qilib alohida maktablarda o'qitilishi va hozirda shunga o'xshagan bir jihatlar muhim omil bo'lmayotganmikin? Albatta, bu siz biroz internetingizda ozgina muammo bo'lyapti, sal ovoz uzilib qolyapti ozgina. Endi yaxshimi? Yaxshimi? Albatta, siz aytib o'tgan omil ham juda jiddiy hal qiluvchi omillardan biri sanaladi. O'sha boyagi biz yuqorida aytib o'tgan o'zini ko'zi ojiz sifatida alohida ajratib olish psixologiyasining zamirida ham ana shu non-inklyuziv ta'limni, maxsus ta'limni ta'sir sifatida, mahsuli sifatida ko'rsatish mumkin. Chunki o'sha biz internet ta'limida hammamiz ham o'qiganmiz, internet maktablarida o'qigan paytlarimizda doim bizga o'sha brayl yozuvida yozilgan, brayl kitoblarida o'qitilgan ayrim fanlar, masalan deylik, mana ijtimoiy ma'rifat yo'nalishi, mehnat, jismoniy tarbiya va hokazo. Eng zaruriy fanlar ham ko'pincha internetlarda o'zimiz ham o'qiganmiz. Ko'z ojiz odam uchun kerak emas fanlar sifatida qaralgan. Oddiy hayotiy ko'nikmalarga ega emasmiz, oddiy masalan muomala madaniyatiga kirishish ko'nikmasiga ega emasmiz. Va mana shu alohida boshqalardan ajratilib o'qitilishni o'zi ham universitetga kelganda ham o'sha psixologiya davom etadi. Men boshqalardan alohidaman, menga imkoniyat yaratilish kerak, sharoit yaratilish kerak degan nimani psixologiyani olib keldi. Ana bu keyin boshqa tarafdan nafaqat ko'z ojizlar va ko'z ojiz talabalar o'qituvchilarga ham bu xuddi shu narsani anglatadi. Masalan, agar men birorta inklyuziv ta'limda ta'lim olganimda, meni atrofimdagi birorta sherigim ham biror bir universitetda dars berishi mumkin edi. U ko'rib o'rgangan bo'lardi. Ko'z ojiz bola ham o'zi qatori o'qishi, u ham o'zlashtirishi, u ham odatdagi odam ekanligini tasavvur qilib shakllangan bo'lardi va universitetga o'qituvchi bo'lib kelganda albatta o'sha aytardi. Men ko'rganman, mening o'rtog'im bo'lgan, mening do'stim bo'lgan, mana shunaqa o'zlashtirgan, mana shunaqa imkoniyatlari bor. Va sen ham mana shunaqa o'zlashtirib kelishing kerak dedi. Masalan, men bu gapni sizga aytmadim, meni kursdoshlarim, masalan, o'zim bilan birga faoliyat olib boradigan kursdoshlarim ko'z ojiz talabalar bilan xuddi mendan qattiqqo'l talab qilishadi. Qattiqqo'llik bilan talab qilishadi va ba'zida kelib menga aytishadi: ustoz, kursdoshingiz bor ekan, shu aka qiynayaptilar, bizani sharoitimiz tushunmayapti bu deyishadi. Deydi, mana nima uchun ular qattiq talab qilasiz? Sababi ular universitetda endi norasmiy bo'lsa ham inklyuziv ta'lim ko'rinishida xuddi men bilan yonma-yon birgalikda ta'lim olishgan va ular taassurotga ega, ko'z ojizlarni qanday imkoniyatga ega bo'lishi haqida va mana shu talab nuqtai nazardan qo'yishadi. Endi qolaversa internet maktablarimizda ham, maxsus maktablarimizda ham ta'lim darajasi juda saviya pasayib ketgan. Bu albatta balkim ayrim o'sha teflo ta'lim jihozlarini yetishmasligi bilan belgilanar yoki internet maktablaridagi deylik kadrlar masalasi bilan bog'liqdir. Bu bizani kompetensiyamizga kirmaydi, vakolatimizga buni muhokama qilish, lekin bir narsadan ko'rib biz baho beramiz. Ko'pincha kirish imtihonlarida shu imtihon raisi yoki kuzatuvchi sifatida ko'pincha qatnashib qolgan paytlarimizda doimiy ravishda o'zimizni shu ko'z ojiz abituriyentlarni ilmiy saviyasi juda pastligiga guvoh bo'lamiz. Nafaqat ilmiy saviyasi pastligi,
oddiygina bir imtihonga kelish madaniyati, mas'uliyatni yo'qligini ham ko'ramiz. Masalan, yaqinda o'zim bir qatnashgan imtihonda joyini, shaxslarini muhim emas. Shunaqa abituriyentlarga uchradimki, pribor grifel qo'liga ko'tarib kelmagan. Lekin hozirgi bilasizlar, qabul jarayonlarida majburiy fanlar bor, tarix, ona tili, matematika. Keling, tarix bilan ona tilni og'zaki aytish mumkin, eslab qolish ham mumkin deylik. Matematikadan yozuvsiz biror qadam tashlash mumkin emas-ku. Tasavvur qiling, mana shu holatda kelyapti abituriyent, qo'lida pribor grifeli ham yo'q, qog'ozi ham yo'q. Yonidagi abituriyent pribor grifelini undan bir varaq qog'ozni olib yozib beradi. Endi bu bir varaq qog'oz o'zi misolni yozishni o'ziga ketadi-da, yetib yetmay qoladi. Endi uni ishlash uchun. Mana shu darajadagi men hali o'sha ilmiy saviyasini aytmayapman. Mana shu darajadagi madaniy saviyasi ham, mas'uliyati ham past bo'lgan abituriyentlarimizdan uchrayapti va mana shu abituriyentlar afsuski yaratilgan imkoniyatlarini suiiste'mol qilib o'qishga kirib va o'qish oliy ta'lim muassasasida ham o'zini faoliyatini xuddi mana shunday davom ettiradi. Endi bundan tashqari ham yana boshqa omillarni ham aytish mumkin. Baribir bizning yo'limiz, masalan, biz o'qiganimiz ham o'sha audiolar qilib, elektron o'quv qo'llanmalaridan foydalanib, u juda bir istisno holatlarda, lekin universitetlarning o'zida ham yuqorida ham aytganda shu o'quv uslubiy nuqtai nazardan biror bir imkoniyat oliy ta'lim muassasalarida, oliy ta'lim tizimida va o'sha men o'ylaymanki, oliy o'rta maxsus ta'lim tizimida ham mavjud emas biror bir imkoniyatda. Na u brayl yozuvida, na audio kitoblar, na bir kutubxonalardagi mana shu ovozli dasturiy ta'minotlar o'rnatilmagan deyarli imkoniyatlar mavjud emas. Va qolaversa mana o'zbek tilida demak, boyiga talabalarga men tashlab beraman audio shaklidagi boshqa qo'llanmalarni dedingiz. Ular qul bola tayyorlangan dedim o'z tomoningizdan. Albatta, men o'sha aytaman, o'quv qo'llanmalar qanaqa tayyorlangan? Men talabalik paytimda do'stlarimga o'qitirib yozdirganman yoki hozir ham yangi biror bir o'quv o'zbek tilida adabiyot chiqsa, meni qo'limga tushib qolsa yoki o'zimiz tayyorlagan bo'lsa, biror bir tanishimizga yoki biror bir yaqinroq shogirdlarimizga iltimos qilamiz, ular telefonni yoqib, o'zini qo'lidan kelgancha o'qib beradi. U professional o'quv uslubiy mahsulot emas. O'sha talabani talaffuzi, o'sha talabani ohangi to'g'ri o'qish mumkin, noto'g'ri o'qish mumkin. Endi bu vaziyatdan chiqish xolosda bu, vaziyatdan chiqish xolos. Bu sharoit yaratish emas. Shunaqa vaziyatdan chiqamiz xolos. Keling, mehnat faoliyati haqida biroz gaplashamiz. Siz mana Milliy universitetga ishga kirishingiz arafasida baribir Milliy universitet bo'ladimi yoki deb o'rta maxsus ham ishlaganman deb. Umuman nogironligingizni belgisi sababidan kamsitishga uchraganmisiz va bu kamsitishni qanaqa qilib o'zingiz aylanib o'tgansiz, bartaraf qilgansiz? Bir qiziqarli voqea aytib bergan edingiz. Bir joyga o'sha o'qituvchilik uchun joylashayotganimda o'sha muassasaning rahbari qora ruchkada qanday ishlaydi deb, hali rezyumingizga ham arizangizga ham savol nuqtasini qo'yib qilgan edi. Qaysidir ma'noda men shuni nogironlik belgisi bo'yicha kamsitish deb qabul qilamanda, bu masalan yondashuvni, bu arizani yozilgan izohi, mana shunaqa kamsitishlar sizni holatingizdan kelib, misol uchun deylik, ishga kirganingizdan keyingi sizni hamkasblaringiz tomonidan qanaqadir mana shunaqa kamsitishlar, boshqalar, shu holatlar to'g'risida gapirib bersangiz, keyin iloji bo'lsa bir joylashuvingizni o'zgartirib ko'rasizmi? Biroz ovozingiz sal uzilib kelyapti. Hozir qanday? Yaxshimi? Endi biroz gapirsangiz, aynib ko'ramiz. Yoki men faqat shunaqa ishlayman, Dilmurod, uzilib eshitilyaptimi sizga? Yo'q, menga yaxshi eshitilyapti. Ha, bo'ldi bo'lmasa. Rahmat. Marhamat. Demak, o'sha sizga aytib bergan voqeamiz bo'lgan. Shaxslarni aytib o'tmayman, lekin aynan Milliy universitetga kirishimda bo'lgan. O'zim Milliy universitetga ishga kirish tarixim qiziq bo'lgan. Milliy universitetga ishga kirishimda magistraturani bitirayotgan paytim hali orzu ham yo'q edi Milliy universitetda ishlay olish, ya'ni jur'at ham yo'q edi, ishlab keta olaman yoki meni ishga oladi degan umid ham yo'q edi. Ustozimiz Shahin Qutba Omonovlarni
kafedra müdürüydüler. Aytdılar, meni taklif qildilar ki, siz olib qolmoqchimiz, o'zlari taklif qilganlar. Va aytdılar ki, mana shu biz konferensiya o'tkazamiz, konferensiyada bergan maqolangiz uchun nutq so'zlaysiz. Mana bu universitet yetakchi professorlar, boshqa soha vakillari ham fikrimiz keladi, rahbariyat bo'ladi, mana shunda bir o'zingiz ko'rsatasiz. Va man o'sha konferensiyada endi unaqa taklif bo'lgandan keyin hamma jonli chatdorga berib tayyorlanilgan, juda jiddiy tayyorlanilgan va bir imkoniyat bilan o'sha konferensiyada nutqlaganman va o'sha bir ovozdan o'sha konferensiyadan keyin rektorimiz chiqib o'zlari aytganda, shu bolani man ishga olib qolmoqchiman, nima deysizlar degan taklif va man qolib ketganman. Ishga qolib ketgan. Endi bu jarayon mani ishga qolinishimni hal qilish jarayoni shunchaki boshlanish. Bunda hamma tabiiy biladiki, ishga olib qolamiz degan narsa bilan buni rasmiy hal qilish, rasmiychilik chiqadi, ya'ni rasmiylashtirish chiqadi. Endi o'quv yili boshlanyapti, man shaharda ish izlamaganman va ishga kelganman va milliy universitetga hujjatlarimni topshirganimda o'sha arizada hammamiz bilgan ishda anaqa faksimiliya qo'yilgan, ya'ni qo'l qo'yilmaganda imzo qo'yilmagan va o'sha imzoni ko'rib rahbariyatdan o'sha paytdagi o'quvchilar bo'yicha prorektor tomonidan yozilgan, qanday ishlaydi deb yozib arizamni qaytarishgan. Shunda shu kafedra mudirimiz, ustozimiz va o'sha rektorimiz o'sha paytdagi G'ofurjon Muhammedov Isroilovich o'zlari, yo bu bola iqtidorli bola, o'zimiz bir necha marta sinab ko'rganmiz va hokazo deb olib qo'yishgan, mana ishonch bildirib olib qo'yishgan. Lekin o'shanda man rostdan ham o'zim ham xafa bo'lgan edim, nimaga ishlolmayman, nimaga ishlolmasligim mumkin deb. Chunki mana shuncha yil kollejda ham man to'rsin aytsam nisbatan chetroq joydagi Zangiota tumanidagi kollejda ishlaganman endi va u joyda bir muncha tarbiyasi og'irroq bo'lgan ham ko'p edi. Shunaqa joyda ham ishlab kelgan bo'lsam, nahotki milliy universitetda bir talabalar madaniy saviyasi yuqori bo'lgan, batartib bo'lgan joyda ishlolmasam, mani ilmiy saviyamni boshqani ustozlarim bilsa deb ustozlarimdan ham xafa bo'lganman. Lekin bu o'sha rahbar kadrlarni nokompetentligi tufayli ro'y bergan, lekin bir zumda bu bartaraf qilingan. Endi bunaqa holatlar hamkasblarimiz kafedradagi faoliyatda ham bo'lib turishi mumkin, lekin bizani milliy universitetda bitta jihati yaxshi, aynan milliy universitetda. Milliy universitetda juda azal-azaldan ko'plab shu ko'z ojiz talabalar o'qigan, mandan oldin ham mana Abdulla aka, Gulchehra opa, Toshpo'latovna faoliyat olib borishgan, rahmatli ustozimiz Sanjar Sodiqov faoliyat olib borganlar va universitet qaysidir ma'noda ko'z ojiz pedagoglar bilan ishlash layoqatiga ega, shu bilan tanish har holda. Va ular hech bo'lmaganda hayratlanishmaydi. Lekin nimagadir o'sha men ishga kirayotganimdagi paytdagi prorektor shu bilan hech ro'baro bo'lmagan ekanmi, o'ylab ko'rmagan ekanmi, lekin o'shani qo'lini ostida ham ko'z ojiz, hatto u paytda Sanjar Sodiqov rahmatli ustozimiz ham shu universitetda faoliyat olib borardilar. Lekin nimagadir mana shu holat yuz berganu boshqa holatlarda bunaqa jiddiy kamsitishlar yoki bir haqoratlar va hokazo bo'lmagan, lekin bitta jihat bo'ladi. O'sha bizni ham ish faoliyatimizda kamchiliklarimiz ro'y berganda, ha mayli buni imkoniyati cheklangan deb bizga biroz yengilliklar berishga harakat qilishadi, boshqa qilishadi. Aslini olib qaraganda bu ham qandaydir ma'noda ko'z ojiz insonga bo'lgan ishonchsizlik hisoblanadi asl bu ham. Mayli, yengillik yaratish ham bu yaxshi. Boy o'zingiz aytib o'tganingizdek, yengillik yaratgandan ko'ra sharoit yaratgan yaxshi deyapsiz. Mana shu. Gap mana shu. Milliy universitet misolida nogironligi bo'lgan ustozlarga, ya'ni sizlarga qanaqa bir amaliy, ijtimoiy bir sharoitlar yaratilgan. Misol uchun o'zingizlar balki mana qanaqa qilib bersanglar yaxshi bo'lardi deb nimadir murojaat qilganmisizlar yoki ularni o'zi qayerdandir bir manbalardan o'qib sizlarga sharoit yaratishga harakat qilganmi? Shu to'g'risida bir gapiring. Mana shu aynan yengilliklar masalasidan, ya'ni oliy ta'lim muassasasi, xalq ta'lim muassasasidan kimda kim ishlasa
Albatta, ko'zi ojiz odamni birinchi yuzlashadigan muammosi hujjatlar muammosi bo'ladi-da, ya'ni hujjatlarning yo'q muammosi. Mana shu muammolar juda ko'p biz Milliy universitet ko'zi ojiz pedagoglari bilan ro'y bergan. Ayrim hujjatlarimiz misol uchun noto'g'ri rasmiylashtirilgan, boshqa bo'lgan. Shunda muammoli vaziyat yuzaga kelavergan va mana shu muammoli vaziyatlarni oldini olish uchun biz ustozlarimiz Gulchiqro Toshpo'latovna va Abdulla akam boshchiligida uchalamiz birgalashib o'sha Milliy universitet rahbariyatiga murojaat qildik. Bizga personal assistent, ya'ni yordamchi sodda qilib aytganda kotiba bera olasizmi degan murojaat bilan chiqdik. Va bu Milliy universitet nogironlar jamiyati bilan hamkorlikda Oliy ta'lim vazirligi va boshqa mehnat vazirligi, moliya vazirligi tashkilotlarga murojaat qildi. Lekin hozircha bitta imkoniyat bizaga qilib berishdi. Mana shu o'quv yilidan boshlab Milliy universitetning o'zining imkoniyatlaridan kelib chiqib bizga o'sha deylik personal assistent berish masalasi 90%ga deyarli 90%ga hozircha hal bo'lib turibdi. Endi masalan nima uchun men 100%ga demadim? Hali biz o'sha personal assistentni olib rasmiylashtirib u bilan birga ishlab boshlamaganimiz uchun 100% demayman 90%ga hal bo'lib turibdi shu ma'muriyat bizga mana shu imkoniyatni yaratib berishga harakat qilyapti. Ular ham aytayapti, biz bitta talabani sizga biriktirganimiz bilan, bitta laborantni biriktirganimiz bilan ish bitmaydi, u bir marta yordam beradi, o'rtog'ingizni ikki marta yordam olasiz, yaxshi keling, mana shunaqa yechimga kelaylik, balkim bizni kuchimiz butun respublika miqyosida buni qonuniylashtirishga bir butun oliy ta'lim tizimiga joriy qilishga hozircha yetmas, lekin o'zimizni hududimizda, ya'ni o'zimizni miqyosimizda Milliy universitet doirasida mana shu masalani hal qilaylik degan fikrni bizga aytishdi va mana shu va'da berishdi. Har holda amaliy javob ham berishdi. Biz hal qildik, keyingi o'quv yilidan sizlarda personal assistent bo'ladi degan. Endi masalan savol bo'lishi mumkin, har bitta o'qituvchiga bittadanmi yoki qanaqa hal qilindi degan masala qo'yildi. Hozircha taxmin qilib turibmiz, biz bu masalaning javobi bo'lmadi. Hech bo'lmaganda uchalamizga bitta bo'lsa ham o'sha personal assistent berish mumkin degan taxmin qilib turibmiz. Balkim keyinchalik o'sha baribir bu masala to'xtatilmaydi. Milliy universitet bizga personal assistent bergani bilan biz ham uni o'sha oliy ta'lim tizimi miqyosida joriy qilish uchun o'sha qonunchilik darajasida harakat qilamiz. Tegishli tashkilotlarga universitet bilan birgalikda, lekin universitet hozir shuni kichik imkoniyat sifatida bo'lsa ham mana shu yechimga keldi, mana shu qarorga keldi va 2021-2022 o'quv yilidan bizga o'sha personal assistent qilib bermoqchi. Shtatli asosda, oyliklik asosda. Boshqa jihatdan bir alohida misol uchun deylik imkoniyatlar, qonuniy imkoniyatlar hozircha yaratilmayapti degan bo'ladi. Endi mana shu debochasi shu bo'ldi. Endi balkim bundan keyin yana boshqa qonuniy imkoniyatlar ham yaratilar. Keyin lekin umumiy nuqtai nazardan bizga munosabat nuqtai nazardan deyarli hammasi yaxshi, hammasi do'stona. Doim masalan rektor yoki prorektor topshiriq berish shart emas, atrofimizdagi o'qituvchilar ham, kafedra mudirlarimiz, dekanatimiz hammasi doim qo'llab-quvvatlab yordam berishga harakat qiladi, lekin aytganimdek bu o'sha qonunlashtirilmagan bo'lganidan keyin bu imkoniyatlar doimiylik xususiyatiga ega bo'lmaydi, ya'ni har doim o'sha imkoniyatdan foydalanish imkoniyati bo'lmaydi. Shu ma'noda Milliy universitet mana shu harakati balkim butun bir oliy ta'lim, respublika oliy ta'lim tizimiga bir namuna ko'rsatsa bo'ladigan jiddiy, jasoratli qadam deb ham baholash mumkin. Tushunarli, rahmat. Demak, tinglovchilarimizdan savollar qabul qilish boshlaymiz va o'ylaymanki, mavzuimiz yanada ochilishiga hissa qo'shishadi. Marhamat, birinchi tinglovchimizni o'ylaymiz. Mikrofonni yoqib, o'zingizni tanishtirasizlar va imkon qadar qisqa lo'nda savol bersangizlar, nomlamiz, ustozimiz javob berishga harakat qilamiz. Ismli tinglovchimiz, marhamat. Alo, assalomu alaykum.
Assalomu alaykum. O'zingizni tanishtirib, savol bering. Hurmatli tinglovchilar, Dilmurod aka, assalomu alaykum. Ustozlar hammaga. Va alaykum assalom. Marhamat. Savolim. Mani savolim. Tanishtirib yuboring, tanishtirib yuboring o'zingizni. Azgincha. Mani ismim Abdullayeva Shahnoza, 2-guruh nogironiman. Xo'p, marhamat. Savolingiz bering. Mani savolim mavzudan azgincha tashqarida edi. Ustozlarimga savol bermoqchi edim, Xurshid akaga. O'qishga topshirgandim. Mani shu yil o'qishga topshirgandim. Balim ko'nglimdagidek chiqmadi, rosa past chiqdi. Xo'p. Anaqa 48.3 ball chiqdi-da. Xurshid akaga savolim bor edi. Ha, eshitaman. 48.3 ball olibsiz, xo'p. Keyinchi? 5 yo'nalishga topshirgandim. Bitta yo'nalishi Milliy universitetni ijtimoiy ish, oila va bolalar bilan ishlash fakulteti. Men u fakultetni balli rosa past deb eshitgandim. O'sha fakultetga ham kira olmaymanmi? Anaqa shuni so'ramoqchi edim. Ha, bunga men o'zim javob berib o'taman, chunki bu mavzuda biz podkast qildik. Shahnozaxon. Kelgandek kira olmadim. Balim rosa past chiqdi. Tushunarli. Shahnozaxon, men javob berib o'taman agar domla ruxsat bersangiz. Albatta. O'zi mana o'sha 417-chi sonli Azizlar mahkamasini qaroriga asosan nogironligi bo'lgan talabalarni o'sha 2% kvota asosida qabul qilish belgilab qo'yilgan va o'sha 2% kvotani talabi shunaqa bo'ladiki, biz bu haqda podkast ham qilgan edik, eshitmagan bo'lsangiz kerak. Siz qachonki o'sha mana 189 ball maksimal ball bo'ladigan bo'lsa, o'shani 30%dan ziyodini, ya'ni 30%dan ko'pini yig'gan taqdirda o'shandagina nogironligi bo'lgan talabalar o'rtasida joriy qilinadigan o'sha konkursga, tanlovga qo'shilasiz va o'sha tanlov asosida siz qabul qilinasiz. Lekin agar 30%dan kam bo'lsa, masalan 29%ini yig'ib qo'ygan bo'lsangiz ham, siz u tanlovga sizni nomzodingiz qo'yilmaydi. O'shaning uchun bir oydinlik kiritib olasiz, lekin meni fikrimcha, agar siz 48.3 yig'gan bo'lsangiz, sizni tanlovga ular qo'yishmaydi. Rahmat savolingiz uchun. Albatta, xohlasangiz. Bitta savolim bor-da. Mani o'rtog'im anaqa ko'z bo'yicha zrinalari pastda. Hozir mana shu ovozli chatda ishtirok etyapti. Hozir ular 70dan oshirdilar-da balini. Ular grantga kira oladimi? Ko'rish bo'yicha nogironligi bo'lganlarni ularni kvotasi alohida bo'ladi, o'zini kategoriyalari bor. Tavsiyam bizga o'sha oliy ta'lim muassasalariga eshittiring. Oliy ta'lim muassasalariga kirish bo'yicha imtiyozlar mavzusida Davlat test markazining bosh mutaxassisi bilan Jamshid Odilov bilan suhbat qilganmiz. O'sha podkastni topib tinglab chiqishni tavsiya qilaman sizlarga. Hozir biz mavzuyimiz bo'yicha savol-javob qilishimiz kerak, vaqtimiz chegaralangan. O'sha podkastda butun barcha imtiyozlar, butun imkoniyatlar, hamma narsa haqida suhbat bo'lgan. Topib eshitib chiqsanglar yaxshi bo'ladi. 16-iyul kuni suhbat bo'lgan. Dilmurod, marhamat, keyin tinglovchimiz bo'laylik. Men uzr, shu mavzu bo'yicha bitta savol bermoqchi edim, chunki xushdagi siz ham tinglovchisiz, sizga ham imkon beramiz, marhamat. Shu qiziq savol bor edi menda. Xurshid aka gapirdilar, sharoit yaratish kerak, ya'ni nogironligi bo'ladimi, nogironligi bo'lmaydimi? Agar sharoit yaratilgan bo'lsa, ya'ni teng ravishda o'sha talab qilish kerak talabadan hamda abituriyentdan. Endi abituriyentga ham o'tkazdim mana shu argumentni. Endi bizda hozir o'sha 2% kiritilgandan so'ng
hozircha shunaqa talablar bo'yaptiki, mana nogironligi bo'lgan birinchi va ikkinchi guruh nogironligi bo'lgan abituriyentlardan talab pastroqda, ya'ni ularni kirish bali juda ham past qilingan. Mana shu nima deydi, imtiyozni siz oqlaysizmi? Shu haqida bir savol bermoqchi edim, xurshidingiz. Rahmat. To'pa to'g'ri, bu imtiyozni oqlash, qoralash masalasidan tashqari bitta mana fikrim bo'yicha ozgina tuzatish kiritish kerak, Ya'ni soddaroq qilib aytganda, mana boshlovchi aytganlaridek 30% dan oshirsa tanlov asosida kiradi degan gap bor-ku, lekin tanlov emas-da, ya'ni 30% dan oshirgan barcha kiradi. Ama reallikda-da, endi real amaliyotda barcha kiradi. Ya'ni o'sha 3 baho olsa yoki 30% dan oshirsa bo'ldi talaba. Mana shunda 30% dan oshganlarni o'rtasida yuqoridan pastga qarab tabaqalashgan deylik, anaqani joriy qilinsa kirish ballari, kirish imtihonlari ballari tabaqalashtirilgan, ya'ni eng yuqoridan pastga qarab olinadi deyilsa, balkim o'shanga qarab ballar ham yuqoriroq ball olishga harakat qiladi. Hozir ozgina o'qsa bo'ldi, kiradi. Endi mana ochiq aytganda, nima uchun yana bitta buni mana salbiy munosabatda bo'lganimni sabablaridan bittasi, masalan, o'sha hozirgi singlimiz ham savol beryaptilar, 48 necha eng past balli past fakultetga kirib topshirib ham kira olmadim deyaptilar. Eng balli past fakultet degan gap yo'q o'zi, misol uchun har yili balli har xil bo'lishi mumkin. Ya'ni 2021 yilda ballar to'plagan eng past ball bilan 2021 yildagi ballar to'plagan abituriyentlar to'plagan eng past ball farq qiladi. Qaysidir yili har xil bo'ladi-da, endi davlat tomonidan mana bu yo'nalishni balli mana buncha deb belgilanadi. Ana bu yil misol uchun 189 dan to 100 ballgacha, keyingi yil 189 dan misol uchun 102 ballgacha bo'lishi mumkin. Xuddi mana shu tarzda bizga ham joriy qilinsa, balkim shu abituriyentlarimizning saviyasi balandroq bo'lishiga va bu oliy ta'limga kelgan talabani ham oz bo'lsa ham o'qishga tayyor bo'lib kelishiga, oliy ta'limda o'qishga tayyor bo'lib kelishiga xizmat qiladi. Lekin bu menimcha, men o'ylayman, bu qonun nima uchun qabul qilingan? O'sha bizning respublikamizda hozir aholini oliy ta'lim bilan, ayniqsa yoshlarni oliy ta'lim bilan qamrab olish darajasini oshirish masalasiga urg'u beriladi, chunki respublikani turli xalqaro reytinglarda kirishida ham bu jiddiy ko'rsatkichlardan biri hisoblanadi. Agar shuni ustiga nogironlarni ham mana shu oliy ta'lim bilan qamrab olish olinganlik darajasi baland qilib baland chiqadi, tabiiy ravishda baland chiqadi mana bu hozir yaratilgan imkoniyatdan deyarli hamma o'qishga kiryapti. Bu yanada o'sha reytinglarda yuqorilashga, ya'ni oliy ta'lim bilan qamrab olish qamrovining kattaligini ko'rsatishga imkoniyat yaratiladi. Menimcha shuni nazarda tutilib, mana shunaqa qonun chiqarilgan bo'lsa kerak, lekin mana shaxsiy fikrim, menimcha biroz takomillashtirish kerak, chunki o'sha hattoki oddiy talabalardan ham, mana faqat ko'z ojizlarga nima qilmaylik, oddiy talabalardan ham aytilyaptiki, masalan biz yurtimizda imtiyozlar ko'pda, nafaqat nogironlarga, boshqa bir masalan qizlarga, xotin qizlarga, unga bunga sportchilarga imtiyozlar ko'p. Shunaqa bir jamoatchilik fikri shakllanganki, talabalar orasida aytamizki, o'zi bir o'qish shart bo'lmay qoldi, yo bir qiz bola bo'lsa, yo sportchi bo'lsa, yo nogiron bo'lsa, yoki kimdir bo'lsa ham bo'ldi degan bir hazilomiz gaplar ham yuradi-da. Mana shu bu xalqaro ekspertlar tomonidan ham ko'p tanqid qilinadi bu masala. Ya'ni o'sha imtiyozlarni yaratilishi albatta bu motivatsiyani tushishiga olib keladi. Masalan deylik, mana o'qishga kirishim aniq bo'lgan sharoitda men nima qilaman, qiynalib o'zim o'qib. Mana shu jihatdan shu Dilmurod aka bergan savolga mana ham javobim shuki, buni ham biroz o'sha balini tabaqalashtirish kerak. 30 balldan o'tgan, 30 balli 30 ball bo'lsin. Yuqoridan 30 ball 30% dan oshgan yoki boshqa emas, yuqoridan masalan o'sha 189 dan pastga qarab hisoblansa, o'shanda menimcha bizga ham mana byudjet saqlanib qolinsin, alohida byudjet qilib berilsin. Umumiy byudjet tarkibidan bo'lmasin. Bu imtiyoz qolsin, lekin o'sha yuqoridan pastga qarab keladigan tabaqalashgan ball tizimida bo'lsa, menimcha ham biroz o'sha talabalarni o'qishiga motivatsiya bo'ladi. Chunki men tajribamdan ham bilganim, o'sha bir yillari sog'lomlar bilan bir xil kvota bo'lib qolgan yillarda litseylarda o'qigan talabalar kelardi. Juda yuqori bilim, orada shunaqa talabalarni ham ko'rganman, juda yuqori bilimli talabalar kelgan.
ularni qasddan yiqitaman desiz ham yiqita olmaysiz-da. Endi bu hazil gap, bu albatta bir provokatsiya bo'lib ketmasin bu gap. Qasddan yiqitaman deganingizda ham yiqita olmaydigan darajadagi bilimli abituriyentlar kelganini ko'rganmiz-da. Ya'ni o'sha kurash kuchli bo'lgan paytda, ya'ni o'qimasam bo'lmaydi, o'qimasam kira olmayman degan o'sha tanlov, kurash kuchli bo'lgan paytda bolalarni motivatsiya o'qishga bo'lgan motivatsiyasi yuqori bo'ldi. Va bolalar o'qiydi. Men o'zim shaxsan bir necha marta shuni guvohi bo'lganman. Mana shunaqa kvotalar yaxshi bo'lmagan paytda, ya'ni imtiyozli kvotalar mavjud bo'lmagan paytda juda bilimli abituriyentlarni kelganda va juda bilimli bolalarni oliy ta'limga o'qishga kirganini ko'rganman. Shuning uchun ham men shu sizning pozitsiyangizni bir oz bo'lsa ham qo'llab-quvvatlayman. Rahmat. Marhamat, savollar bo'lsa. Rasul ismli tinglovchimiz sizga mikrofon yoqtirgandim. Mikrofoningizni yoqing, marhamat. Alo, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Marhamat, sizni o'zingiz tanishtiring. Men Qoraqalpog'istondan Ruzvay Rasulbek bo'laman. Men savolim shundan iborat edi. Hozir nagradlik 1 yilga berilib turibdi-ku. Nasi muddat. O'tgan oyga to'g'ri kelib qoldi-da men DTM ro'yxatdan o'tkazish vaqtiga to'g'ri kelib qoldi-da. Men eski nagradlik VT qog'ozimdan ro'yxatdan o'tgan edim. Hozir kecha yangi VT qog'ozimni oldim men. Shu muammo bo'lmaydimi shuni so'ramoqchi edim. Uzr so'rayman, biz qabul masalasi bilan gaplashmayapmiz. Lekin mayli, qisqacha sizga yo'nalish beraman. O'sha davlat test markaziga murojaat qilish tavsiya qilaman. O'sha yerda bunaqa voqealar oldin ham bo'lgan, lekin agar nima deydi, ular qonuniy bir chorasini topishsa, o'sha yerdagi ro'yxatdagi sizni hujjatingizni yengillab qo'yishadi. Mana shunaqa muammo bo'lmasa kerak. Lekin uzr so'raymiz, iltimos mavzuga oid savollar berishni so'rardim. Mavzuga oid savollarni kutib qolamiz. Marhamat, keyin tinglovchimiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bir savolim bor edi-da. O'zingizni tanishtiring. Ha, O'lmas Madinaman. Aha. Men 70-35 to'pladim-da. Keyin nogironlar uchun 30 balli degan shaxsshunoslikka topshirgandim. Nogironlar uchun 30 balli degan joyini ko'rsam 96 deb qo'yibdi. Uni nimaga asoslanib u yerga shunaqa ko'rsatishgan? Maksimal balldan kelib chiqadi hamma joyda ham. Yo'q, birinchidan siz qayerda ko'rgansiz 96 degan balni? Qanaqa hujjatda ko'rdingiz? Balli deb internetga yozib qo'yibdi-da. Kimana institutlarda yozib, ana qilsiz chiqarib berishar ekanda. Yo, Madina, bitta masalani tushuningda, internetda turli xil resurslar bor, turli xil ma'lumot manbalari bor. Unda har xil ma'lumot yozilishi mumkin, lekin O'zbekiston Respublikasining qonunchiligiga ko'ra, umumiy balni 30% dan oshirsangiz bo'ldi. Siz ko'rish bo'yicha imkoniyati cheklangan qizmisiz, nogironmisiz yoki boshqa nogironligingiz bor? Jismoniy. Jismoniy jihatdan-da? Ha. O'sha filmda aytmoqchi edim, agar iloji bo'lsa, boyaga balni yuqori qilish kerak dedingiz-ku. Masalan, men uyda o'qiganman, bitta o'qituvchi boshlang'ich ustozi kelardi-da, hamma fanni o'zi o'tib ketardi. U menga unaqa matematika yoki boshqa unaqa qiyin-qiyin fanlarni o'tmagan, ingliz tili. Agar boyaga 30% dan oshiradigan bo'lsa, ko'pchilik ana qila olmay qolishi mumkin-da. Madinaxon, bizni bu borada aytgan fikrlarimiz bir minut. Mana bu borada rahmat. Bu borada men aytgan, mana Dilmurod aka aytgan fikrlar asosan ko'rish bo'yicha, xususan mani fikrim ko'rish bo'yicha nogironligi bo'lgan abituriyentlar va o'sha internetda ta'lim olgan talabalar, abituriyentlar, o'quvchilar haqida gap ketyapti-da. Men ham shu imtihonlarda qatnashganimda aynan ko'rish bo'yicha imkoniyati cheklangan abituriyentlarning imtihonlarida qatnashganman. O'sha taassurotlardan kelib chiqib, men
kvota haqidagi fikrimni ham aynan shularga yo'naltirib aytdim. Keyin ban aytganimda balni yuqori qo'ysin, balni o'zi noto'g'ri tushuncha bor ekanda, balni yuqori past degan narsa yo'q. Eng yuqori ball 189 ball, o'shandan pastga qarab hisoblaniladi. Pastga qarab hisoblanadi. Masalan, deylik, bitta yo'nalishga 20 ta odam olinishi kerak bo'lsa, 20 ta abituriyent talaba sifatida qabul qilinishi kerak bo'lsa, 189 dan orqaga qarab sanaysiz 20 ta odamni balini. O'sha 20-chi o'rindan keyin 20-chi o'rindagi odamni bali o'tish bali bo'lgan bo'ladi o'sha yerda. Uni hech kim belgilab qo'ymaydi. Mana shu tushuncha xatoda o'zi o'tish balini hech kim belgilab qo'ymaydi. O'zi tabiiy ravishda talabalarni to'plagan balidan va kvota miqdoridan kelib chiqadi bu. Ko'rish bo'yicha imkoniyati cheklangan abituriyentlarda esa bu holat ham amal qilmaydi. Ularda o'sha 30% dan o'tsa bo'ldi. Shunaqa. Rahmat. Marhamat, keyingi tinglovchimiz. Men shu borada yana qo'shimcha aytmoqchi edim. Mana hozirgi tinglovchimizga ham savollar o'rinli bo'ldi. Mani fikrimda bu imtiyoz mana shunaqa uy ta'limini olgan nogironligi bo'lgan shaxslar uchun kiritilgan. Lekin menimcha imtiyoz noto'g'ri anaqa yondashilgan bu yerda, chunki uy ta'limdan voz kechib shu jismoniy nogironligi bo'lgan shaxslarni umum ta'lim maktablarida sifatli o'qitish o'rniga shuning uchun inklyuziv ta'lim joriy qilish kerak, to'g'rimi? Biz shunaqa imtiyozlarni joriy qilib, ularga nima deydi, imtiyoz bermoqchimiz. Lekin ularni nima deydi, ilm bo'yicha, bilim bo'yicha tayyorgarlik, mana hozir aytayotdilar, uyimga bitta o'qituvchi kelardi, misol uchun fizkulturadan ham kelardi. O'sha matematikadan ham dars beradi, undan ham dars beradi, bundan ham dars beradi. Keyin natijada uni olgan attestati faqat qog'ozda qoladi va umuman bilimi bo'lmaydi odamda. U bunaqa bagaj bilan, bunaqa bilim bagaj bilan oliy ta'lim muassasasiga kirib qanday o'qiydi keyin odam? Shu savol bo'ldi, yozib o'tdi. Albatta, bu jarayon, bu muammoni kelib chiqishini bir tabiiy jihati o'sha qonun hujjatlari ishlab chiqilayotganda, o'sha qonun hujjatini hech bo'lmasa loyihasini tegishli tashkilotlar bilan yoki shu sohada faoliyat olib borayotgan odamlarni ekspert sifatida jalb qilib, misol uchun o'sha abituriyentlarni, bir bo'lajak potensial abituriyentlarni ota-onalari bo'lishi mumkin yoki masalan internet maktab o'qituvchilari yoki oliy ta'limda faoliyat olib borayotgan masalan bizga o'xshagan o'qituvchilar bilan maslahatlashilsa, balkim qonunchilikda mana shunaqa bir noqisliklar, kamchiliklar bo'lmagan bo'lar. Endi o'zi aslini olib qaraganda shu uy ta'limi degan masalani o'zi ham menimcha zamonaviy nuqtai nazardan ta'limni ortda qolgan turlardan biri hisoblanadi. Aytganlarida shu uy ta'limida unga imtiyoz yaratsangiz ham universitetda deylik oliy ta'limni nimalarini, talablarini bajarishga uni to'plagan bilimlari, siz aytgandek bagaji yetmay qoladi. Bu tabiiy, xohlaymizmi, xohlamaymizmi. Va tabiiy ravishda universitetda ham unga yana imtiyoz yaratishga to'g'ri keladi. Xo'p, imtiyoz yaratdingiz, universitetni bitirib chiqdi. Demak, universitetni bitirganda ham bir yetuk kadr bo'lib chiqmaydi. Tabiiy, endi qo'polroq bo'lsa ham yaroqsiz kadr bo'lib chiqaveradi. Chunki boshidan uni tarbiyasi, o'sha ta'limi nomukammal bo'lib kelgan boshidan. Va mana shu uchun ham men o'ylayman, o'sha deylik uy ta'limi shu yoki individual ta'lim deymiz, o'sha individual ta'limlar ta'limni ham o'rniga inklyuziv ta'limni joriy qilish kerak. Va o'sha inklyuziv ta'limni ham joriy qilganda yana bir jihatga e'tibor bermoqchi edim. Men o'sha hozirgi qonunchilikda ko'rganimda inklyuziv ta'limni ham maktablarda maxsus sinflar tashkil qilish masalasi qo'yilganda, mana shaxsiy fikrim bo'yicha o'sha maxsus sinflar tashkil qilish ham bu ham ko'p ham yaxshi yechim emas. O'sha nogironligi bo'lgan o'quvchilar barcha oddiy o'quvchilar qatori birgalikda bitta sinfda o'qisa, menimcha bu yaxshi natijalarga olib keladi. Chunki shu alohida sinf degani baribir yana alohida izolyatsiya qilish degani, yana o'sha sinfni o'zini ichida bolalar qoladi, boshqalar bilan integratsiyalashishi qiyin bo'ladi. Masalan, bir yillari shunaqa bo'ldiki, 9 yillik ta'lim bo'lgan yillarida, hamma majburiy litsey kollejlarga o'tgan yillarida biz talabalar o'quvchilarimiz ham nogironligi bo'lgan, ko'rish masalan, ko'rish bo'yicha nogironligi bo'lgan o'quvchilar ham litsey kollejlarida ta'lim olishdi va ular ham o'sha maxsus sinflarda emas, odatdagi an'anaviy sinflarda o'qishdi va mani kuzatishim bo'yicha ayniqsa mana litseylar o'quvchilari, talabalari
juda yaxshi natijalarga erishdim. Men o'zim shaxsan taniydigan bolalarni ham bilaman. Hozir mana oliy ta'limni ham a'lo baholarga bitirgan, magistraturalarni a'lo baholarga bitirgan, hattoki bir bizga bir nima deb tasavvur qilishimiz qiyin bo'lgan til sohasi, matematika degan matematika fanlari bo'yicha ham, nafaqat gumanitar, mana aniq fanlar bo'yicha ham sog'lar bilan bir qadamni o'zlashtirib mukammal ta'lim olib chiqqan talabalar bo'lgan, ana shu inklyuziv norasmiy majburiy bo'lib qolgan o'sha payt inklyuziv ta'lim, endi inklyuziv ta'lim deb atalmagan bo'lsa ham shu sog'lar bilan birgalikda o'qishga to'g'ri kelib qolgan va ularni natijalari ancha yaxshi bo'lgan. Men shu ma'noda men ham o'sha Dilmurod akaning fikrlariga qo'shilaman. Individual ta'lim yoki uy ta'limi bu yaxshi natija bermaydi va inklyuziv ta'lim va inklyuziv ta'lim bo'lganda ham shunchaki birgalikda o'qitish emas, o'shani dasturiy, texnik, moddiy bazaviy ta'minotlari bilan bo'lgan, o'sha kadrlar masalasi bilan ta'minlangan mukammal inklyuziv ta'lim bo'lsa, menimcha yaxshi natija beradi. Rahmat. Javob uchun bizga savol berish istagan tinglovchilarimiz bo'lsa, Dilmurod ular uchun. Shokir aka, marhamat. Mikrofoningizni yoqsangiz. Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar, tashkilot. Assalomu alaykum. Xurshid Ilhomovich, sizga savolim bor edi meni. Marhamat. Sizni yuqorida jonkarlik bilan bildirgan fikrlaringizga qo'shilmasdan hech iloji yo'q, uni rad ham qilib bo'lmaydi. Shu yerda meni bir savol qiziqtiryaptiki, mana ko'z ojiz o'qituvchilarga o'sha assistent masalasi haqida rahbariyatingiz bilan muhokama qilinganlik haqida gap bo'ldi. Shu ko'zi ojiz talabalarni ijtimoiy muhofazasi masalasida, ya'ni qanday ta'limdagi biror bir takliflar shu paytgacha ko'z ojiz o'qituvchilar tomonidan ma'muriyatga bildirildimi? Nega so'rayapman buni? Shaxsan sizni o'zingizni rahbarligingiz ostida biz 2017-yil yozida uncha-muncha ishlarga qo'l urishni boshlagan edik-da. Afsus, biz viloyatga qaytdik. Biz shu biz yonimizdagi do'stlarimizda ham viloyatga qaytish oqibatida shu ish qolib ketdi. Hozirgi kunda mana shunday tashabbuskor talabalar atrofingizga jamlashda imkoni yo'qmi? Nega bu taklifni bildirayotibman? Milliy universitet bugun O'zbekistonda ko'zi ojiz talabalarni qabul qilgan eng katta kontingentga ega. Menimcha eng birinchi bo'lib sharoitlar mana shu universitetda yaratilishi kerak. Bu mana hozir siyosatimizda ham bir yaxshi naql paydo bo'ldi. Falon viloyat tajribasi degan gap. Shundan milliy universitet tajribasi balki O'zbekistonda bir nima deydi? Estafeta vazifasini o'tab berar. Shu haqda nima deb o'ylaysiz? Sizning fikrlaringiz qanday? Ya'ni mana hozir 30%lik kvotaga ham biroz shikoyatlarim bordi. Nega? Teng ta'lim olish imkoniyatlari mavjud bo'lmagan sharoitda bunaqangi tenglashtirish menimcha yaxshi bo'lmasa kerak. Xo'p, teng oxirgisidan boshlaymiz. Teng ta'lim olish imkoniyatlari deb agar internet maktablar nazarda tutilgan bo'lsa, o'sha biz aytdik, internet maktablarni ham hozirgi kunda menimcha eshitishim bo'yicha moddiy texnik bazalari va hokazolar yaxshilanyapti. Menimcha o'sha o'quv uslubi imkoniyatlari yaxshilanyapti. Agar o'sha men aytdim, o'sha yuqorida tajribada kuzatilgan misolni aytdim, masalan, litsey kollejlarda o'qigan abituriyentlarni o'sha sog'lom tengdoshlari bilan garchi noting ta'lim bo'lsa ham yaxshi o'zlashtirish natijalarini ko'rsatganligi guvoh bo'lgan. Endi boyagi boshidagi savolingiz keladigan bo'lsak, tashabbuskor talabalar masalasida albatta bu bunday tashabbuskor talabalar har zamonda, har davrda ham bo'ladi. Bir muayyan bir proyektlarni qilmoqchi bo'lgan, muayyan bir loyihalarni ilgari surmoqchi bo'lgan talabalar bo'ladi. Afsuski, bitta jihatni ta'kidlab o'tish kerak, bu bitta bizda emas, bitta milliy universitetda emas, bitta respublikamizda emas. Butun dunyodagi o'sha pandemiya sharoiti bizni baribir ozmi ko'pmi talabalardan uzoqlashtirib qo'ydi-da. Xohlaysizmi yo'qmi? Mana shu oxirgi bu o'tgan o'quv yili bilan mana oldingi o'quv yilining yarmida shu nuqtai nazardan juda ko'p
o'sha loyihalar ham o'z o'rnida qolib ketdi yoki deylik rejalar ortda qolib ketdi. Hattoki nafaqat deylik biror bir tashov bo'lsa, hattoki o'sha dars o'zlashtirish masalasida ham yoki bir o'sha ilmiy to'garaklar tashkil qilish masalasidagi urinishlar ham baribir o'sha deylik offline an'anaviy ta'lim darajasidagidek mahsulini bermaganligi tufayli hozirgi kunda masalan aniq ko'rsatadigan mana bunday rejamizda mana bunday reja bor yoki bir aniq bir tashabbus bor qo'limizda falon bir falonchi loyihada ishlayapmiz degan aniq ko'rsatma aniq bir fakt yo'q. Sababi aytganimdek bu pandemiyani bahona qilish uchun emas, xohlaysizmi yo'qmi o'sha biz ancha paytdan beri baribir talabalar bilan jonli muloqot qilmay qo'ydik. Shu bilan izohlayman hozirgi kundagi loyihalarni yo'qligi, tashabbuslarni yo'qligi. Rahmat. Rahmat. Vaqtimiz o'zi chegaralangan. Aslida rejamizdagi vaqtdan o'tib ketdik, lekin mayli agar savol bo'ladigan bo'lsa bitta tinglovchidan bitta savol qabul qilamiz. Keyin shu bilan podkastimizni yakunlasak ham bo'ladi. Dilmurod, savol beradigan savol berish tashabbusi bilan chiqqan bormi yo'qmi? Suhbatimiz davomida Xaznazarov Kepelyevich qo'llarini ko'targandilar, lekin chirib qo'ydilar qo'llari nimagadir. Men mikrofonlarni yoqib ko'rmoqchiman, agar ularda so'z bo'lsa. Marhamat, Xaznazarov Kepelyevich Po'latov, Ko'zozlar jamiyati Qashqadaryo viloyat bo'limi raisi, psixolog, ko'p yillik murabbiy. Ustozimiz bevosita Xurshidni faylasuf bo'lishiga sababchi bo'lgan inson deb hisoblaymiz. Xaznazarov Kepelyevich, siz mikrofoningizni yoqishingiz kerak bo'ladi. Men sizga hozir berdim mikrofonni. O'rta tugma bilan yoqish kerak mikrofon. Ha, agar telefondan kirgan bo'lsanglar, o'rtadan adashmasam yashil rangli tugma. Albatta. Kompyuterdan kirgan bo'lsanglar bilmadim, lekin hech kompyuterdan foydalanmaymiz. Tokir aka qo'lingizni ko'targan ekansiz. Yo'q, Xaqnazar Beliyevich hozir to'g'ridan to'g'ri idoradan kuzatyaptilar. Agar kotibalari yonida bo'lsa shu o'rtadagi knopkani bosib berishlarini iltimos qilardim-da, chunki ular foydalanayotgan messenger gapirmaydi. Shuning hisobida ehtimol shu gap qo'shilmayotgan bo'lsa. Marhamat, Xaqnazar Beliyevich. Kotibalari. Hozir bir yo'lini topishadi. Topishguncha men bitta savol berib o'taman bo'lmasa, Nazar aka mikrofonlariga hali adabringni berib turasiz, Dilmurod. Men bitta adabringni. Qanaqadir mana shu sohada ishlayapmiz, ko'p kuzatyapmiz. Nogironligi bo'lgan insonlarni, xususan yoshlarni nima deydi, bir dunyoqarashi qanaqadir cheklangan bo'lib qolyapti. Sababi bu yerda ko'p omillar bor. Infratuzilmani yo'qligi, masalan, ular ma'naviy jihatdan uy qamog'ida bo'lib qolgan ko'pchilik nogironlar, shart-sharoit yaratilmagan shaharlarda yoki tuman markazlarida yoki boshqa bir binolarda, ko'ngilochar joylarda yoki kutubxonalarda, internet kafelarda umuman infratuzilma yo'qligi sababidanmi, biroz shu uy qamog'ida bo'lib qolib, dunyoqarash masalasi hamin qadar bo'lib qoldi-da. Lekin baribir biz ma'rifatni targ'ib qilamiz hammamiz ham, chunki bevosita har birimiz bir hayot maktabini o'qituvchilarimiz-da. Qanaqa bir shunaqa bir adabiyotlar tavsiya qilardingizki, shu adabiyotlarni bir o'qishsa mana shu dunyoqarashiga ijobiy ta'sir qiladi deb o'ylaydigan bir hech bo'lmaganda 4-5 ta adabiyotni bir tavsiya qilib keting ustoz sifatida. Albatta, avvalo o'sha infratuzilma masalasi bu juda jiddiy masala, shunga ham ozgina to'xtalmoqchiman. Nafaqat o'sha ko'ngilochar joylar va hokazo, hatto oliy ta'lim muassasalarining o'zida. Qancha domlalandilar? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Savollar yaxshimi? Rahmat. Mikrofoningizni o'chirmay turasiz domla, agar ijozat bersangiz shundan shu savolni yoqib olaylik, keyin sizga so'z beramiz. Marhamat. O'sha
Endi dunyo qarashini kengaytirishga qaratilgan juda ko'p kitoblar bor. Endi aynan atrof muhitni anglash bilan bog'liq kitoblarni balki men tavsiya qila olmasman, lekin hozirgi kunda urf bo'lgan, o'sha bizda ham urf bo'ldi, bitta kitobni tavsiya qilmoqchiman. Bu o'sha gumanitar sohada faoliyat olib boradigan yoki tabiiy sohada faoliyat olib boradigan ko'pchilik uchun qiziq bo'ladi deb o'ylayman. Yuval Noy Harari degan bir isroillik olimni Sapiens degan asarlari chiqdi. O'zi ancha bo'ldi chiqqaniga, o'zbek tiliga ham tarjima qilindi. Mana shu kitobni men tavsiya qilgan bo'lardim. Bu o'sha insoniyatning kelib chiqishi, tarixi va hokazo borasidagi juda ko'plab bugungi kundagi zamonaviy fan yutuqlarini umumlashtirgan asarlardan bittasi hisoblanadi. Mayli, domla savollarni beraversinlar, keyin yana bir qolgan nimalarni ham aytib o'tishimiz mumkin. Marhamat domla, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, savollar yaxshimi? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Assalomu alaykum. Ustoz yaxshimisiz? Eshitib qoldim. Xurshidjon, yaxshi o'tiribsizlarmi? Savollar yaxshimi? Assalomu alaykum. Ustoz yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Ilhomjon ham yaxshimi? Uydagilar bari sog'mi? Rahmat. Rahmat. Fursat iziq ekan, shu uchun endi ko'p so'rashib o'tirishga imkoniyat yo'q. Juda ajoyib bir suhbat bo'lyapti. Juda xursand bo'ldim. Kecha eshitgan bo'lsam ham, kech ulangan bo'lsam ham, bu suhbatni mazmunidan xabardor bo'ldim. Darhaqiqat bu mavzu juda ham dolzarb mavzu. Ayniqsa shu kunlarda bo'layotganligi yana ham uni dolzarbligini oshiradi. Endi yuqorida haligi ko'zi ojiz talabalar uchun yaratiladigan sharoitlar va ko'zi ojiz o'qituvchilar uchun yaratiladigan sharoitlar haqida gap ketdi. Endi do'stlar, hozirgi qonunchiligimizda yoki chiqarilayotgan qonun osti hujjatlarimizda ko'rilgan choralar mana shu bizni real voqeligimizdan kelib chiqqan, odamlar nimani xohlayotganligidan kelib chiqqan. Endi Dilmurodjon to'g'ri. Haligi bu qilingan imtiyozlar odamni boqimandalikka chorlab qolmaydimi? Yoki bu imtiyoz sharoit emas deganga o'xshaganroq munosabat bildiryaptilar. Agar biz chekkadan qarasak xuddi shunday. Lekin hozirgi talabalarni yoki abituriyentlarni holati, hozirgi ko'z ozlarimizni hayotga qarash holatidan kelib chiqqan bir narsa. Hali aytiladiku, o'zlaringizga munosib rahbarlarni qo'yamiz deganda, o'zlaringizga munosib qonunlarni yaratamiz desa ham to'g'ri bo'ladi. O'sha shunday bo'ladi. Endi biz nima qilmoqimiz kerak degan gap. Xurshidjon aytdi, internet maktablar haqida yoki inklyuzivlik to'g'risida gapirdilar. Endi inklyuzivlikni ham boshlash kerak. Qachon edi, ertaydi, bugun edi deb emas. Juda to'g'ri aytdilar, hali o'rta maxsus ta'lim muassasalarida ham ko'z ozlar o'qidi. Bundan oldin ham pre-SSR ham xuddi shunday bo'lgan, SSR davrida ham 8-sinf sinfda, 9-sinf sinfda bitirgandan keyin odamlar texnikumlarda yoki maxsus haligi san'at maktablarida o'qishgan sog'lom kishilar bilan o'qishgan, yaxshi natijalarga ham erishgan. Ammo kimni o'qitish kerak inklyuziv degan bir masala turadi. Endi og'ir darajadagi nogironlarni o'qitib bo'lmaydi, ular uchun maxsus ta'lim zarur bo'ladi. Shuning uchun kimga maxsus ta'lim, kimga inklyuziv ta'lim, lekin ta'lim uchun sharoitni yaratish kerak. Hali teng bo'lmagan ta'lim sharoitlari dedi, bu gapda ham jon bor. Teng bo'lmagan ta'lim sharoitlari degani axborot olishdagi imkoniyati bizaniki ko'zi sog'lom bolalarniki bilan teng emas. Hali juda ham orqada, balki Yevropada bu ancha yuqori darajaga erishgandir. Lekin juda ham o'zimizda orqada. O'zbekning o'zbek tizarlari haqida gaplar ham bir gurullab yondi-yu, shu bilan hozircha hali ham hayotga tatbiq etilmagan. Bolalarimiz o'shandan foydalanib, internetdagi axborotlarni ham olish olmayapti, juda kam ma'lumot olyaptilar. Endi men doimo mana bu test bilan an'anaviy imtihonning hozirgi ko'rinishiga qarshi chiqqanman. Ko'zi ojiz abituriyentlar uchun test berilmasdan an'anaviy imtihon tashkil qilishamiz deyishadi. Mana haligi hozirgi spikerimiz deymizmi, nima Xurshidjonni otalari ham o'qigan paytda an'anaviy imtihon topshirganlar. An'anaviy albatta avgust oyida bir 20-avgustga qadar har 5 kunda 4 kunda bitta fandan imtihon topshirilardi. Men
2-3 yıldan buyon masalan Qarshi davlat universitetidagi qabuldan xabardor bo'lib kelaman, rasman murojaat qilishadi, rasman aralashaman, bormayman, lekin o'sha tashkil qilishda qatnashaman. Shunda bir kunda 5 ta fandan imtihon olishadi an'anaviy. Endi dahshatku, u sog'lom odamni jismoniy jihatdan charchatib yuboradi. Ana u testdan ko'ra an'anaviy imtihon juda og'ir bo'ladi. Uni beradigan stresslari juda kuchli bo'ladi haligi yuzma-yuz turib imtihon topshirishni. Testda yoningizda qog'oz bor, xolos, qo'lingizda qalam bilan qog'oz bor, lekin tirik odam turganda, so'rab turganida xuddi tergovchiga o'xshab turib, buni stressi juda kuchli bo'ladi. Buni bir kunda o'tkazish aqlli odamning ishi emas. Nogironni bir kunda 5 ta fan bo'yicha imtihon qilish bu teng bo'lmagan ta'lim sharoitlarini yana 100 karra tengsiz qilish bo'ladi. Bu nima bo'ladi? Sifatsiz imtihon bo'ladi. Sifatsiz imtihon bo'lgandan keyin shu ekanda imtihon deb turib bolalar ham tayyorgarlik ko'rmaydi. Baxtash tavakkal tojiga aytganday bir tavakkal qiladilar, kirsa kirdi, kirmasa yo'q. Biroz shallaqlikdan foydalaniladi, o'zini nogironligi pisanda qilinadi va hokazo hokazo kimnikidir o'tadi, kimnikidir o'tmay ketadi. Keyin bunday abituriyent, ya'ni bunday talabadan nimani ham kutib bo'ladi? Birinchi bosqichda yo'q, hali kirish bosqichida yo'q. Bir endi hozir imkoniyati bo'lgan sharoitlarni qilishimiz kerak. Imtihonni qonun qoidalar qilib, materiallarni tayyorlash kerak. Ko'zi oz bolalarga hozir Qurshijon aytganlardek pribor bilan, grifil bilan kelishim talab qilish kerak. Hozir bir gap aytsam qoyil qolasizlar. Menga muhandislik iqtisodiyot universitetining rektori xat bilan chiqyaptiki, bizga ko'rish bo'yicha birinchi guruh nogironi murojaat qilgan oziq-ovqat texnologiyasi fakultetiga kirish uchun. Shundan imtihon olishimiz kerak deyapti. Mana Dilmurod nimada yuribdilar Yevropada. U kishi tasavvur qila olarmiki, ko'zi ojiz odamni oziq-ovqat texnologiyasi bo'yicha mutaxassis bo'lishini. Aslidan imtihon olinayotibdi endi inson huquqlari deb turib. Buni surishtirib ko'rish kerak. Hali bor grifilni talab qilishni men aytmayotibman. Kelgan imtihonga kelgan odam shoshma, sen ko'zi ojizmisan? Ha, yaxshi. A bu yerda imtihon topshirgani kelgansan, professor bo'lib bu yerda o'tiribsan, professorda ham qalam ruchkasi bo'ladi. Qani sen yozuv quroling deb so'rash kerak-da, unda odamni imtihonga qo'ymaslik kerak yozuv quroli bo'lmagan odamni. Birinchisini mutlaqo bilmaydi. Mana oldimga bir kishi keldi, meni nogironlik imtiyozidan foydalanishimga yordam qilgin deb 81 yil tug'ilgan bir ayol keldi. A siz birinchisini bilasizmi desam, yo'q. Nima degani u birinchisi yozuv deydi. Ana shu universitetda o'qirmishdi. O'rtoq. Mana shuni uchun menimcha universitetlarga qabul komissiyasi o'rtoqlarini ham yoki o'sha qabul komissiyasi tomonidan tashkil etiladigan imtihon komissiyasi vakillarini ham bir ozgina kimdan imtihon olayotganini, bu odamlarning jismoniy va aqliy imkoniyati nimalarga yetishligidan xabardor qilishimiz kerak. Menimcha Xurshidjon, mana shu ko'zi ojiz o'qituvchilarga yaratiladigan shart-sharoitlar haqidagi masala bir paytda ko'zi ojizlar jamiyat tomonidan ko'tarilgan edi-yu, lekin shundan manfaatdor bo'lgan tomonlar bu ishga qo'shilmagan edi. Xurshidjon, sizni shu ko'zi ojizlar jamiyati bilan birgalikda ish qilishga, bu masalani ko'zi ojizlar jamiyati shafeligida hukumat oldiga qo'yishga chaqirib qolgan bo'lardim. Sizlar qildingizlarmi shunday ishlarni biror marta? Avvalo ustoz rahmat. Oxirgi savol qismidan boshlaymiz. Munosabat agar ruxsat bersangiz, biza buni o'sha ustozlarimiz Abdulla akam, Gulchira opa Toshpo'latovna boshchiligida qildik va o'sha Abdulla akam bilan birgalikda nogironlar jamiyati bilan hamkorlikda mana shu hukumat darajasiga murojaat qilishga harakat qilindi. Universitet bilan o'sha nogironlar jamiyatini hamkorligida xatlar, telefon nogironlar assotsiatsiyasi bo'lsa kerak, chunki Abdullaga nogironlar assotsiatsiyasi rahbari. O'sha shu ularni tashabbuslari bilan shu tashkilot bilan birgalikda harakat qilindi. Ha, Xurshidjon, uzr gapni bo'ldim. Endi sizlarga maslahat berardim, balki mana nogironlarni ichida tabaqalantiruvchi shaxs deb turib atarsizlar, lekin nogironlar jamiyatidan ko'ra ko'zi ojizlar jamiyatini hukumat oldidagi haqiqiy bahosi yuqoriroq turadi. Ularni gap o'tadi. Va hozirgi kunda O'zbekiston Respublikasi prezidentining O'zkojni tashkil etilganligini 90 yilligiga bag'ishlab katta bir qaror loyihasi tayyorlanyapti. Shuni ichiga shu masalani kiritib yuborish ham
ma'qul bo'ladi. Agar kesin bilan chiqsangizlar, O'zbekiston ko'zozlar jamiyati markaziy boshqaruviga uni shaxsan raisiga murojaat qilsangizlar, aqlli yigit albatta u bu ish bilan shug'ullanadi. Rahmat ustoz, har doim ustozimiz bo'lgansiz, har doimgidek o'sha bizga maslahatlaringizni ayamay, hozirgi kunda ham hayotimizni yaxshilash uchun o'zingizni maslahatlaringiz bilan ko'mak berganingiz uchun albatta rahmat. Keyin boyagi inklyuziv ta'lim masalasida endi men qisqagina aytdimki, inklyuziv ta'limni yo'lga qo'yishda ham albatta o'sha moddiy texnik baza, kadrlar masalasi, dasturiy uslubiy o'quv uslubiy dasturiy ta'minotlari va hokazo ularni hisobga olgan holda dedim va shu boradagi qonunchilikni takomillashtirishda ham mana soha vakillari masalan shu nogironlar jamiyatlari, ko'z ojizlar jamiyati bo'lishi mumkin yoki shu sohada ishlayotgan boshqa ijtimoiy ish deb umumiy nomda atasak ijtimoiy ish xodimlari bilan yoki shu sohadagi abituriyentlar va hokazolar bilan maslahatlashgan holda qonunchilikni takomillashtirilsa albatta qonunchilikda mana shunaqa ziddiyatli mantiqan ziddiyat kasb etuvchi masalalar savollar yuzaga kelmaydi deb o'ylayman. Keyin boyagi imtihon masalasida keladigan bo'lsa ustozimiz aytdilar an'anaviy imtihon masalasiga kelinadigan bo'lsa mani fikrim bo'yicha o'zi aslida o'sha Dilmurod aka aytganlaridek sharoit yaratilganda edi o'sha test uchun bizda ham o'sha boshidan sharoit yaratilganda internatlarda ham o'sha nima deydi mana shunga yetarli tayyorgarlik bo'ladigan o'quvchilarni yetishtirib chiqish imkoniyati bo'lganda texnik jihatdan ham masalan kompyuterda test ishlay olish va hokazo va hokazo imkoniyatlari ham bo'lganda uni tashkil qilsa bo'lardi. Hozirgi kundagi an'anaviy imtihonlarni bu yaratilgan sharoit yoki boshqa deb emas, yuqorida ham aytganimdek vaziyatdan chiqishdan, ruschasida выход из положения deganda vaziyatdan chiqish deb baholash mumkin. Nimadir qilib bo'lsa ham shu vaziyatdan chiqish kerak, shularni ham o'qishga kirishni ta'minlash ma'nosidagi bir yechim deb qarash kerak deb hisoblayman. Albatta bu takomillashtirishga qonuniy huquqiy jihatdan tashkiliy jihatdan uslubiy moddiy baza nuqtai nazaridan ham moddiy texnik baza nuqtai nazaridan ham qolaversa dunyoqarashni shakllantirish nuqtai nazaridan ham bir takomillashtirishga ehtiyojmand soha. Bu hech kimga sir emas va o'sha barchamiz bir bo'lib o'sha ustozlar bilan soha vakillari bilan harakat qilinadigan bo'lsa balkim yillar o'tishi bilan asta sekinlik bilan bosqichma bosqich bu masalalarni ham yechimiga kelinadi. Va bir narsani hisobga olish kerak, baribir bu masalalar bir kunda hal bo'lmaydi. Keyin domlaning yana bitta ajoyib gaplari to'g'ri bo'ldi. O'sha hozir qonunchilikda bizga berilgan imtiyozlar ham rostdan ham real voqelikni aks ettiradigan jihatlari bor. Rostdan ham o'sha abituriyentlarimiz o'zlariga o'sha teng sharoit yaratilishini emas, albatta bir yengilliklar yaratilishini xohlaydi. Buni ham nima bilan izohlash mumkin? Chunki o'sha nima uchun go'yoki jonni qiynashib qo'yadi? Chunki yoshligidan o'sha internet ta'limidan boshlab ularga yaxshi imkoniyatlar yaratilmagan. Masalan, texnik imkoniyatlar kimdir yaxshi ta'lim olmagan, kimdir misol uchun deylik, onlayn test qiladigan bo'lsa, kompyuterda test ishlashni bilmaydi. Bu talabani o'ziga bog'liq emas, shunaqa imkoniyatlar yaratilmagan, ya'ni shart-sharoitlar yaratilmagan. Ana shundan kelib chiqib, hamma ham iloji boricha yengilroq o'tishni boshqa qilishni xohlaydi, chunki boshqa yechim yo'q o'zi. Rahmat. Tilakdosh bo'lib qolamiz. Bu 30% hali bal yig'ish imtiyozi 20 yoki 10% ga tushib qolmasligini tilak bildiramiz. Albatta. Mana shuni tarafsiz darajada saviyamiz shu darajada o'tsinki, kamida o'sha 50-60% ni yig'gandagina imtiyozli tanlovga qo'shilish masalasi ko'tariladi. Demak, bugungi Sharoit Plus podcast loyihamizni o'sha bugungi sonini yakunlaymiz va eshittirishimiz oxirida sizdan tinglovchilarimiz tomon yo'llanuvchi tilaklarni eshitamiz. Albatta, eng avvalo hammaga vaqt ajratib, qiziqib tinglagani uchun rahmat. Oramizdagi yoshlarga bittagina tilagimiz bo'lardi, bitta tavsiyamiz bo'lardi. Kimki o'sha qaysi ko'rinishdagi nogiron bo'lishdan qat'iy nazar sog'lardan ham ko'proq mehnat qilsa, ya'ni mehnatdan, mashaqqatdan qochmasa, albatta undan natijasi yuksak bo'ladi. Har holda hech bo'lmaganda hayotda kam bo'lmaydi. Buni shu o'z tajribamizdan ham, atrofdagilarimiz tajribasidan ham ko'rdik. Hammani ishlariga omad, muvaffaqiyat
pandemiya sharoitida o'zingizlarni ehtiyot qilinglar, sog' bo'linglar, yaqinlaringizni, o'zingizlarni sog'lig'ingizni asranglar. Faqat yaxshi kunlarda tinchlik, totuvlikda mana shunaqa bir yaxshi mavzularni muhokama qilish va keyingi muhokamalarimizni mana bu sanab o'tilgan muammolarni hammasini bo'lmasa ham muayyan qismini bo'lsa-da yechilganligini ta'kidlab o'tadigan darajadagi bir muhokamalargacha yetib borish hammamizga nasib qilsin. Rahmat. Katta rahmat. Xurshid, sizga ham o'zingiz qimmatli vaqtingiz ayamasdan tashrif buyurganingiz uchun va barcha tinglovchilarimiz mana shu podkastni eshitishga o'z vaqtlarini ajratganlar uchun minnatdorchilik bildirgan holda keyingi o'sha podkastlarimizda virtual ravishda uchrashguncha xayrli bo'lamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.